Suvga yuvganingizda rangi chiqmaydi. Quyoshga toblash uchun qo'yganingizda rangi o'chib qolmaydi. Albatta, bu nima deb o'ylashingiz mumkin, hurmatli ilm kuzatuvchilari? Ko'rishingiz mumkin, haqiqiy koreys satindan yana bir mijozimizga to'rtta 2,5 metrlik ko'rpacha, to'rtta 60ga 60 yostig'ini jild qilib tayyorlab berdik. Judayam sifatli. Bu satinni, xudo xohlasa, ishlatgan xaridor mijozlarimiz bilishadi. Judayam yumshoq. Paxtalari judayam yumshoq, sifatli paxta solingan. Bu satinni jild qilishimiz sababi, mana, yosh bolasi bor oilalarga ko'rpacha kir bo'lishi mumkin, har xil holatlar bo'lishi mumkin. Замок ini ochib, jildni yuvib, yana qaytib tutib qo'yiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga eng muhim narsani aytib o'taman. Mana, yaqinroq keling. Oddiyroqgina qilib tikilgan, mana qarang. Chetlari bostirilgan. Bu kishiga mag'iz qo'yib bermadik, popik qo'ymadik yoki arqon qo'ymadik. Chetlarini oddiyroqgina bostirib qilib tayyorlab berdik. Ko'rpachasi orqa old bir xilda hamda mana yostig'iga e'tibor bering. Yostig'i ham xuddi shu holat. Orqa old bir xilda, original замок lardan qo'yilgan, chetlari bostirilgan, brendimiz Udum, ko'rishingiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, bu komplektimiz to'rtta 2,5 metrlik ko'rpacha, to'rtta 60ga 60 yostig'i tayyor holati 2 410 000 so'm. Albatta, sizga ham shunaqa sifatli ko'rpachani qayerdan topaman desangiz, Udumdan xarid qilishingiz mumkin. Eng muhimi, Udumga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.